Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Komissari Pachelet, Birleşken Devletler yığında Xitayning xohlagancha tutqun qilishiga norozilik bildirdi. O, Sharqiy Turkistondagi kishilik huquq tajovuzchiliklari haqida to'xtalib, Uyg'ur rayonida davomlashayotgan yo'qolib ketish va xohlagancha tutqun qilishiga doir dokladlarni dalillash uchun rayonga berish yo'llari ustida izlanayotganligini bildirdi. İyi Partiya Şişli Şöbə rəisi Ahmet Unal, partiyasının Uyğur türklerining oqibatini tekshirish uchun Xitoy bilan aloqa qilishning bu vaqtda tashlangan muhim bir qadam ekanligini aytdi. Unal, Xitoyda irqiy qirg'inchilikqa uchrayotgan, dunyo bu zulmlarga sukut qilayotgan Uyg'ur turklari uchun bu muhim bir qadam dedi. U yana Tashqi ishlar ministrligining bu talabga qarshi harakatga o'tganligiga ishonaman dedi. Yevropa Statistika ishxonasi 2017 yildagi Yevropa ittifoqi davlatlarining garajdonligiga oid uchurlarni oshkorladi. Bunun asoslanganda Yevropa ittifoqi 2017 yili 825 ming kishiga garajdonlik bergan bo'lib, bularning 83% Yevropa ittifoqi fuqarosi yoki har qanday bir davlatning fuqarosi emas ekanligi aniqlandi. Yaşayotgan davlatlarda yuqori nisbatda vatandoshlik olganlar Marokashliklar, Albaniyaliklar, Turklar, Romaniyaliklar, Pokistonliklar va Polshaliklar bo'lib, bu kishilar vatandoshlik berilgan kishilarning 34%ni egallagan. Xitoy harbiy sohada Amerikaga ko'z-ko'z qilishini davomlashtirmoqda. Beijing doiralari harbiy xomchotini yillik ishga ishlab chiqarish umumiy qiymatidan yuqori tutib, 7.5% oshirganligini e'lon qildi. Bundaq bo'lganda, Xitoy 2019-yili mudofaaga 177 milliard dollar ayirdi. Amerika Qo'shma Shtatlardan keyin mudofaaga eng ko'p xomchot ta'sis qilgan Xitoy cho'ng bir qadam otdi. Xitoyning yaqindan kuzatib kelayotgan mutaxassislarning bildirishicha, Xitoyning mudofaa chiqimi amaliyotda 177 milliard dollardan yuqori ekan. Davlat raisi Recep Tayyip Erdo'g'an bir televiziya programmasiga qatnashganda kun tartibidagi masalalar haqida to'xtaldi. Erdo'g'an S-400 haqidagi bir savolga bu haqda ishimizni bitirdik, orqaga chekinmaymiz deb javob berdi. Balki S-400dan keyin S-500ga kechadiganligini aytdi. Yana bir tarafdan Amerika Qo'shma Shtatlar Tashqi ishlar ministrligi agar Turkiya S-400 setib olsa, turli embargolarni yurgizadiganligini bildirdi. İlahi muhabbet qalblarimizni qaplagan, bir an bir asrga tang bo'lgan bu ulug' kechida duolarimizning ijobat bo'lishi umidi bilan muborak Rajab kechasini tabriklaymiz.